xonalarga o'rgan. Himmat qiluvchi bo'lsang, begonalarga o'rgan. Salom hurmatlari bor onajonlarga, otajonlarga, singillarga, akalarga, qizlarimga. Albat tariximiz bergan oilalarni birlashtirish, oilalarni bir-biridan tanishtirish, o'zimizni bir-biridan yaqinlash va o'z kulturimizni, tariximizni sizlar bilan yashashtirish uchun buraya kelgan edim. Albatta bolalarimiz kelajagi, oilalarimiz kelajagi bu yerda bizlar bilan shunday buraya kelishlarimiz bilan yaxshi bo'ladi o'yinda. Ona jonim, ko'zlarimda nur bo'lardi. Tarix ichira azmatingdan o'rgilay. Mulk tarixda sen o'zing mardonasan, gavhari qimmatbaholik donasan.